Assalamu alaikum aziz dostlar, kanalımızga hoş gelipsiz. Sizler bilan o Stage kanalı. Bugünkü videoda Samsung Galaxy A02 smartfonu hamda Motorola Edge S smartfonları hakkında malumot veremiz. Bu videonun başlaştan aldın video rivojı için bittagina like basışingizni ve kanalımızga abone bo'lishingizni sorab qolamiz. Tayyor mısınız? Qani bo'lmasam boshladik. Samsung kompaniyasining Galaxy A02 rusumli smartfonni o'tgan yilda tayyorlab, hattoki Geekbench servisida ham tekshirib ko'rgan edi. Endi esa uni rasman taqdim etdi. Aniqrog'i buning uchun alohida tadbir o'tkazmasdan o'zining Tailanddagi saytida e'lon qilib qo'ya qoldi. Esingizda bo'lsa, korporatsiya o'tgan yilning noyabr so'ngida Galaxy A02 S smartfonni taqdim etib sotuvga chiqargan edi. Yangi model Galaxy A02 esa undan ham arzon chiqdi. Tailanddagi narxi bor yo'g'i 100 dollarga to'g'ri keladi. Smartfon diagonaliga 6.5 dyumlik TFT matrisli ekranga ega. Uning tasvir uzatishi HD+ formatida 1560 x 720 piksellik. Displeyning yuqori qismi o'rtasida V shaklidagi kamtida 5 megapiksellik old kamera datchigi joylashgan. Galaxy A02 bosh kamerasi 13 megapiksellik asosiy va 2 megapiksellik qo'shimcha sensorlar hamda fotoshaxnoqni o'z ichiga olgan. Ushbu smartfonning narxidan tashqari maqtanishga arzigulik jihati 5000 mAh soatli akkumulyator bo'lib, 7.5 wattlik texnologiya bo'yicha quvvat oladi. Yangi gadjet korpusining o'lchami tomonlari o'zaro 164 x 75 9, qalinligi 91 mm tashkil etadi. Vazni esa 196 gram keladi. Bunda barmoq izi skaneri, NFC moduli va boshqa zo'r texnologiya yangiliklari yo'q, lekin oddiy foydalanuvchi uchun kerakli hamma narsa bor. Ular 4G Voltaya, Wi-Fi 802, Bluetooth 5, GPS, Galaxy interfeyslari, 3.5 mm'lik audio tirqish, 2 SIM karta slotdan tashqari microSD formatli xotira kartasi uchun alohida uyasha kabellardir. Galaxy A02 uchun 4 yadroli MediaTek MT6739W protsessori tanlangan. Samsung'un 2 va 3 GB'lik tezkor, 32 va 64 GB'lik doimiy xotiraga ega variantlarda taklif etadi. Bu smartfon Android 10 operatsion tizimi bazasidagi Samsung One UI grafik qobil boshqaruvida ishlaydi. Motorola Edge S. Qualcomm o'tgan haftada Snapdragon 870 rusumli yangi protsessorini namoyish qilgan edi. Aslida uni Snapdragon 865 Plus chipsetining biroz kuchaytirilgan versiyasi ham bo'laveradi. Yangi protsessor bazasidagi ilk smartfon esa hozirgi kunda Lenovo kompaniyasiga qarashli bo'lgan brend chiqardi. Ushbu flagman Motorola Edge S deb nomlangan. Smartfon diagonaliga 6.7 dyumlik ekranga ega. Datasi aniqligi 2520 x 1080 piksellik bo'lsa, kadr yangilanish chastotasi 90 Hz ga teng. Displeyda selfie kameraning 16 va 8 megapiksellik sensorlari uchun alohida 2 ta tirqish ochilgan. Motorola Edge S kvadro kamerasi esa 64 megapiksellik asosiy sensorni, 16 megapiksellik o'ta keng burchakli obyektivga ega modulni hamda 2 megapiksellik sahna chuqurligi datchigini, shuningdek TOF kamerani o'z ichiga olgan. Qurilma yangicha Turbo LPDDR5 toifali tezkor hamda Turbo UFS 3.1 standartdagi doimiy xotira chiplari bilan jihozlangan. Ular smartfonning tezligini oldingi avlod xotiralariga nisbatan 72% ga oshirish imkonini bergan. Motorola yana eng yangi operatsion tizim talqini Android 11 bilan chiqargan. Edge S akkumulyatorining to'qsimi 5000 mAh soatli bo'lib, Motorola unga 20 wattlik tezkor quvvatlash texnologiyasini joriy etgan. Barmoq izi skaneri korpusining yon qirrasiga o'rnatishgan. Ushbu smartfon 5G Wi-Fi 6, NFC, Bluetooth 5.1 tarmoqlarini qo'llab-quvvatlaydi. Uning korpusida USB Type-C porti hamda 3.5 mm quloqchin tirqishi ham bor. Motorola Edge S 2 xil rangdagi korpuslarda ishlab chiqarilmoqda va Xitoyda allaqachon unga buyurtma berish mumkin. Uning tezkor ichki xotirasi 6128 GB'lik variantini 310 AQSh dollariga, 8128 GB'lik variantini esa 370 dollarga va 8256 GB'ligi 433 dollarga teng narxda sotilmoqda. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.